Assalomu alaykum, hurmatli no'xat o'tirgan do'stlar. Абдымалик Палван. Жогорку. Bugungi kunda 29-yanvar 2025-yili biz no'xat o'yiniga qarashli Jong'no'xat o'yiniga keldik. Shu yerdan Абдымалик. Olomon uloq bo'lib o'tadi. Qarangizlar. Ырыс. Олар ат айландырса мүмкүн. Bizga Бирок Demirchi көтөрмөйү жок, Kompaniya салмайы bankka жок. trener Сору берилбейт No'xat бул балдарга. No'xat shahridagi Kompaniya bankning yigitlarini. Assalomu alaykum. Mana shu Tuganlar. to'yga kelgan barcha mehmonlar, hammalaring xush kelibsizlar. Sardorbek, Sherzodbek, Yorliqbeklarni mana shu to'ylarini tinch o'tkazishga tilakdoshmiz. Polvonlar bir-birlaringga do'q qilmay, hurmat qilib bir-birlaring sovrin ko'p. Sovringa chopinglar, bir-birlaring xafa qilmanglar. Nima yaxshi niyatlaring bo'lsa, niyatlaringga yeting. Э, мына бол местер, э, мына чоң палвандар, э, атыңыздар аталгандар, э, сүйүнүп эле, э, ушунчалык Кудайга шүгүр, жакшы катта палван болуп калыппыз деп чекеде туруңуздар, э. Же салып аткандарга жардам берип коюңуздар. Шерзат ака, бир каалоо тилекти айтың, э, аш болсун акам. Жогору караты бурасың палваны. Кимдин жалында жүрөт? Машаллах, Шерзат ака өзүнүн астындагы минген ат. Жаңы ноокаттан каймана аты бар. Кыргызчасы Урут. Assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar. Shu Sherzodbekni, Sardorbekni, Abdulla hojim to'yiga kelgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Shular ham elga yurtga xizmat qiladigan bolalar bo'laversin. Oy Alloh. Olsun balon. Bo'ldi. Muslimova. O'zi boshlashdik. Buyoqqa kelay. E, kelay, kelay. Muhammed. Serpil ekan. Ot minasizmi? Oy, oy, oy. Shuhrat aka o'zi Sardordan aka, Shuhrat aka Qo'y, qo'y. Berishib qo'ysa. Bermay bir so'm. Bermay. Mana. Nima Patreonda yo'q bo'lganmi? Patreonda yo'q bo'lgan. No'xat no'xat qo'yib o'tirgan no'xat toshlari doim ko'rsatamiz, bizdan olsa. Келесиң палван, 2000 аласы. Жогору жактагы палвандар мына местный палвандарга, а? Кызыл Тей, Кайрагач, Жаңы Ноокат. Мына ушул үч айылдын палвандары.